Tarixdan ma'lumki, G'ijduvon tumani 7 pirning muborak manzillaridan biri. Bu yerda Xo'jagon tariqatiga hissa qo'shgan alloma, buyuk mutasavvuf olim Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniy qabri qo'nim topgan. Shu bois qadimdan mazkur joy aholi tomonidan muborak maskan sifatida e'zozlanib kelinadi. Bugungi ko'rsatuvimizda ushbu manzil tarixi va uning muborakligi sirlaridan sizlarni voqif etishga harakat qilamiz. Qadimdan xalqimizda shunday taomil bor. Ya'ni ziyoratgohda qad ko'targan maqbara va masjidlarning me'moriy yechimi, ulardagi bezaklar hududda hukm surgan fayzu tarovatning o'zidanoq bu yerda ulug' zotlardan birining xoki qo'yilganligini bilish mumkin. Shu ma'noda har qanday kishi Abduxoliq G'ijduvoniy ziyoratgohining mahobati va salobatini uzoqdan his qiladi. Maqbara, madrasa va boshqa jihatlar haqida birozdan so'ng albatta to'xtalamiz. Ayni kez hikoyamizni Abduxoliq G'ijduvoniy shaxsiga ta'rif berish bilan davom ettirsak, ayni muddao bo'ladi. Hazrati Abduxoliq G'ijduvoniyning aslida otalari bular hammalari turkiyalik bo'lib, Turkiyaning Malatya shahridan bo'lganlar. Abduxoliq G'ijduvoniyning otalari, ya'ni Abduljamil bo'lib, bu kishi asosan Hazrati Xo'jay Xizr bilan bu kishi nihoyatda bir-birovlari bilan yaqin do'st bo'lganlar. Qaysiki paytda Hazrati Xo'jay Xizr o'zlarini do'stlari Abduljamilga aytgan ekanlarki, Xudo xolasa sizga Alloh shunday bir farzand inom etadiki, albatta u Xo'jay Jahon maqomidagi bo'lgan inson bo'ladi. Siz albatta bu farzand o'sha Buxoroy sharifida tavallud topishi kerak deydilar. Va bu kishi o'zlariga yaqin bo'lgan insonlar va bilan birgalikda Buxoroy sharifga, ya'ni Turkiyadan Buxoroy sharifga hijrat qiladilar va Buxoroga kelib, ana shu G'ijduvon degan hozir bizlar turgan joyga masjidda bu yerda joylashib, Hazrati Abduxoliq G'ijduvoniy esa milodiy 1103-yilda ana shu yerda G'ijduvonda tavallud topadilar. Endi Hazrati Abduxoliq G'ijduvoniyni otalarining yoshlari nihoyatda katta keksa bo'lganlar, onalari esa, ya'ni Malikiylar naslidan bo'lgan podshohzoda qiz bo'ladilar. Bu yerda Hazrati Abduxoliq G'ijduvoniy tavallud topgandan keyin 5 yoshlarida Buxoroy sharif shahrida bu kishi borib ustoz Sadriddinga shogird tushadilar. Va Hazrati Abduxoliq G'ijduvoniy o'smirlik paytlarida Sadriddin ustozdan keyin Buxorodan G'ijduvonga kelib, shu yerda o'sha narsa bilan, zikr bilan avvor bo'lib yurganlarida Alloh subhanahu va taolo bu kishini Hazrati, ya'ni Xo'jay Xizr bilan uchrashtiradi. Hazrati Xo'jay Xizr bu yerga bu kishiga kelib jahriya va zikri xufiyani, ya'ni bu vuqufi nafi deydi. Vuqufi nafi, ya'ni ana bu yerga kelib bu kishiga o'rgatganlaridan keyin o'sha Hazrati Xo'jay Xizr bu kishiga o'sha vuqufi nafi, ya'ni bu kishini boshlarini olib hovuzga tiqib o'sha zikrni qilayotganda nafas olmasdan 7 martadan to 21 martagacha zikr qilishni o'rgatadilar. Hazrati Abduxoliq G'ijduvoniy shu yerda kamol topib bu yerda tarbiyalangandan keyin shu yerda, ya'ni silsilai sharifda, ya'ni oltin zanjira deydi, shu yerda 19-chi piri komil bo'lgan Hazrati Yusuf Hamadoniy qaysiki paytda Buxoroga kelganlarida bu kishi bilan uchrashtirib, shu kishini, ya'ni xalqalarida shu kishini irshodlarini topib, u kishini xizmatlari qiladilar. Shular qatorida Hazrati, ya'ni Ahmad Yassaviy ham Hazrati, ya'ni Abduxoliq G'ijduvoniy bilan birgalikda shu Yusuf Hamadoniyni xizmatlarida bo'lib, ularga shogird tushishadi. Yusuf Hamadoniy Hazrat G'ijduvoniyga sufiylik yo'lini taklif qiladilar. Va bu kishi qabul qilib 33 yoshlarida Xo'jagon Naqshbandiya tariqatiga asos soladilar. Dastlab bu tariqat Xo'jagon tariqati deb yuritilgan Abduxoliq G'ijduvoniy davrlarida, ya'ni 8 bosqichlik Xo'jagon tariqati deb yuritilgan va Hazrat G'ijduvoniyning shogirdlari Hoja Bahovuddin Naqshband hazratlari yana bu Xo'jagon tariqatiga 3 bosqich qo'shimcha qilib Xo'jagon Naqshbandiya deb nomlab bu tariqatni, ya'ni komillikka olib chiqqanlar. Bu tariqatni shiori dilbayoru dastbakor. Ya'ni vujuding xalq bilan, qalbing, ya'ni botining haq bilan degan ma'noda. Hazrat G'ijduvoniy asosan dehqonchilik, bog'bonchilik bilan hayot guzaronlik qilganlar.
bomdod namozini 2 rakat sunnatini mana shu yerda o'qib turib, farzini borib haramda, ya'ni Ka'bada o'qib kelar ekanlar. Bu karomatlaridan. Sevimli shogirdlari Buxoro hududidagi 7 pirning ikkinchilari Hoja Muhammad Orif Revgariy rahmatulloh alayhi. Ya'ni ikkinchi pir bu kishi Shofirkon tumanida maqbaralari joylashgan mana shu shogirdlari Muhammad Orif Revgariyga bu yo'l irshod qilingan. Ya'ni topshirilgan. Va bu borada o'sha silsila davom etib ketaveradi. Agar e'tibor qaratgan bo'lsangiz, o'sha davrdan, ya'ni Hazrat Mirzo Ulug'bek tomonidan qurdirilgan madrasa eshigi o'sha qadimi eshik hisob 500 yillik tarixga ega bo'lib, darvozaga qarasangiz agar hamdasaviy naqshlardan iborat ekanligi, ya'ni bundan ko'rinadiki, haqiqatan bu Mirzo Ulug'bek nafaqat davlat arbobi, balki fan arbobi sifatini ko'rsatib beradi. Va madrasaga kirayotgan paytingizda madrasani o'ng tomonida, ya'ni o'sha madrasada ta'sir olayotgan, ya'ni talabi ilmlar namoz o'qishlari uchun sharoit qilib berilgan. Madrasaning ichiga kirgandan keyin madrasada asosan 4 ta katta hujra bo'lgan. Katta darsxona, 8 ta mayda hujra bo'lgan. Uni hovlisiga kirsangiz agar, hovlisida yoz paytida shu yerda namoz o'qishgan va asosan Mirzo Ulug'bek bu yerda kelib o'sha, ya'ni Samarqandda qurdirilgan o'sha observatoriyani boshlanishi shu madrasadan boshlangan ekan. Chunki bizlar bilamizki, bir yilda 365 kun bo'lsa, 365 kun ichida 350 kun Buxoroda hamma vaqt ana shunday bulutsiz kunlar bo'lgan. Umuman tunda shu yerda agar inson yozda kelib agar yotsa agar butun o'sha koinotni ko'rib va shu yerda o'sha ilmi nujumdan ilm olishga harakat qilar ekan. Madrasani hozirgi paytda chap tomonida ham katta hujra bo'lib, hozirgi paytda o'sha, ya'ni muzeyga aylantirib qo'yilgan. Ana shunday bu tarixga ega. Endi madrasani agar peshtoqlariga qarasangiz, bular koshinkorlik qilib madrasani peshtoqida, ya'ni o'sha Alloh haq subhanahu va taolo payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Qur'onning birinchi oyatlari, ya'ni o'sha Iqro surasi, Alaq surasidan 5 ta oyat shu yerda yozilgan. Madrasani ichiga qaraganingizda shu holatdagi mehrob simon peshtoq bor va mehrob simon peshtoqda doimo talabalarga yana eslatma bo'lishi uchun payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hadis muboraklari: kim agar ilm talabida bo'lsa, jannat uni talabida bo'ladi degan ana shunday bir hadislar bitilgan. Madrasadan chiqqandan keyin madrasani, ya'ni o'ng tomonida, orqa tomonida, ya'ni o'sha quduq joylashgan bo'lib, bu azaldan Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy davridan qolgan 1957-yilda bu quduq ko'milgan edi. Bu ko'milgan edi qaysiki paytda? Istiqlol sharofati ila bu quduq qaytib tozalandi. Bu tosh quduq deyiladi. Asl joyi bor. Buni o'sha tuproqlari ichidan axlatlari hammasi olingandan keyin qaytib insonlar uchun suv iste'moli uchun bu qo'yib qo'yildi va bu yerda asosan chelaklarda, bu yerda o'sha nimalarda olayotganda ko'p ziyoratchilarga, ya'ni o'sha qiyinchilik tug'dirgani uchun bu yerga hozirgi paytda, hozirgi o'sha texnologiya asosan o'sha suvni, ya'ni nasoslarda chiqarib va bir bakka qo'yib, atroflarda jumraklar qo'yib, o'sha ziyoratchilarga qulaylik yaratib berilgan. Tarixiy manbalarda Hoja Abduxoliq G'ijduvoniyga Hojai Jahon, Zikr Qalb Sultoni, Ikki Olam Hojasi, Qutbi Zamon kabi juda ko'p sifatlar berilgan. Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy bo'z to'qish kasbi bilan shug'ullangan. Hojagon tariqati asosi Qur'on va hadisga tayanib, bid'atu xurofot, soxta piru muridlikka qarshi qattiq kurashib, ta'ma va minnatlardan insoniyatni qaytarib, halol mehnat orqasidan kun kechirishga, Alloh bergan rizqni ko'pchilik bilan baham ko'rishga undab kelgan. Albatta, bu yerda birinchi nima? Birinchi iymon, ikkinchisi shariat bo'lsa, uchinchisi bu tariqat, to'rtinchisi ma'rifat, beshinchisi esa haqqa yetish. Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy ilmu irfonda nihoyatda bu kishi baland
cho'qlarga erishgandan keyin albatta doimo shogirdlari o'zlarini hizmatlar xizmatlarini qilib yurar ekanlar. Hazrati Abduxoliq G'ijduvoniyni bizlar ana shu islomiyat ta'limotida, inson tarbiyasida, o'sha davrlardagi hozirgi bizni oddiy bir tilimizda aytganda sharq pedagogikasida xalqni, insoniyatni tarbiyalash uchun bu kishi o'zlarini ko'p hissalarini qo'shib va xalqni tarbiyalash uchun maxsus o'zlari qonun, qoida va usul va uslublarni kashf etganlar. Albatta bu rashohat insoniyatni kelajakda uni qanday tarbiyalash, insonni o'g'ri yo'lini topishiga ana shunday buyurgan ishlardan biri ekan. Endi hozirgi paytda Allohga shukrlar bo'lsinki, mustaqillikka erishganimizdan keyin Parvardigor yana bizni aslimizga, o'zligimizga qaytarib, yana bizlar o'sha o'tgan qadrli ota-bobolarimizni, ana shunday qadima ziyoratgohlarimizni, avliyo ulamolarimizni, qabr muboraklarini qaytib tiklash. Bularni hammasi ana shu istiqlolimizga erishganimiz evaziga bo'lgan. Ana shunday muborak joy Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy kompleksi bo'lib, bizani orqa tomonimizda, ya'ni Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniyning sharaflariga hurmatlariga, ya'ni o'z davrida Amir Temur sarkarda bu qaysiki paytda bu kishi o'sha Xitoy yurishlarida borayotganlarida o'sha paytda niyat qilgan ekanlarki, Xudo xolasa agar men o'sha Xitoyga borib, Xitoyda ham o'sha yerda fath etib kelganimda albatta shu hazratni, ya'ni haq hurmatlari shu yerda bir madrasa qurib, shu yerda bir obodonlashtirish ishlarini, shu yerda bir insonlarga manfaati tegadigan bir binolarni qurib beraman deb niyat qilgan ekanlarki, afsus bu kishiga Alloh taqdir qilmagan, bu kishining yonlarida doimo hamroh bo'lib yurgan hazrati, ya'ni o'sha Mirzo Ulug'bek, bu kishini niyatlarini amalga oshirish uchun bu yerda, ya'ni 1433-yilda ya'ni madrasa qurib bergan ekanlar. Madrasa bu yerda tosh hammom, bu yerda undan tashqari ya'ni masjidlar qurib bergan ekanlar. Hazrati bu Mirzo Ulug'bek bu joylarni qurishlaridan asosiy maqsad Buxoro sharifiga butun dunyoning mamlakatlaridan ilmga oshiq kelganlarni albatta ehtiyojini qondirish uchun bu yerda yosh bolalarni Qur'onga, hadisga, shariat-i islomni mukammal o'rganishlari uchun masjid qurilib, bu yerda mayda hujralardan iborat. Masjidni asosan o'sha peshtoqlarda ibrat-tomus o'sha hadislardan keltirilgan. Bu yerdagi binoning, ya'ni Hazrati Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniyning qabri muboraklari joylashgan joylarning hamohangligi shundan iboratki, xalq uni oyoq osti bo'lmasin degan ma'noda bu bino qadim vaqtda qurilgan va bu yerda hazratni, ya'ni qabrlari joylashgan. Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniyning, ya'ni qabr muboraklari uni ichida bo'lsa agar, ya'ni atrofini shu devor bilan, ayvonlar bilan ko'tarilgan, lekin uzoqdan kelayotganingizda o'rtasida ya'ni bir o'sha tug' ko'tarilgan bayroq deydi. Uning ramziy ma'nosi bor. Har bir narsaning ramziy ma'nosi bor. Unda bayroq, ikkinchisi agar tepasiga qarasangiz, aksariyat joylarda 5 panja qilishni sababi islom, ya'ni 5 ustun ustida qurilganda. Bir. Ikkinchisi bizlarda aytadilarki, ya'ni o'sha dilbayoru dastbakor. Hazrati Bahovuddin Naqshbandi, ya'ni o'sha qalbing Allohda bo'lsin, qo'ling esa mehnatda bo'lsin degan ma'noda. Va undan keyin ayib pastiga e'tibor qarasangiz agar, o'sha otning yolidan, ya'ni otning yolidan olib o'sha yo'lda bir tutam qilganlar va har qaysi insonga eslatma sifatidaki, haqiqatan har qaysi insonni o'zini holi hayotlik paytida qilgan gunohlari soch tolasidan ham ko'p degan ma'noda ana shunday ramziy, ya'ni bayroq, buni bizda Buxoro tilida tug' deydilar. Ana shunaqa, ya'ni bayroqlar ko'tarilgan. Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniy qabri bir necha bor qayta ta'mirlangan. Ulug' pir qabri yaqinda onasining ham daxmasi mavjud. Aniqlanishicha, ona daxmasi asrlar davomida ko'milib, toshlar ostida qolib ketgan. Ziyoratgohdagi yirik bunyodkorlik ishlari davomida ana shu jihat oydinlashgan. Hozir ona daxmasi Hazrat qabri yoniga keltirilib, mo'jaz ziyoratgohga aylantirildi. Ta'mirlash ishlari jarayonida bir qabri ustidagi ayvon olib tashlanib, bo'yi va eni 25 kvadrat metrdan iborat to'rt tomonda naqshinkor darvoza o'rnatilgan hajira tiklandi. Hazrat G'ijduvoniy rahmatullohi alayhi vasiyatlari mavjud. Ya'ni vasiyatlariga binoan bizni qabrimiz onamizni oyog'i uchida bo'lsin degan vasiyatlari bitilgan, shu vasiyatlariga binoan dafn qilinganlar.
ya'ni cennet onalar oyog'i ostidadir degan hadisga binoan mana shu vasiyatni qilganlar va bu vasiyat bajarilgan. Hazrat G'ijduvoniy rahmatullohi alayhini o'sha hozir ko'rib turgan maqbaralari bundan oldin 4-5 marta qayta restavratsiya qilingan. 1433-yilda birinchi barpo qilingan o'sha maqbara ko'rinishi aynan birinchi barpo qilingan maqbara ko'rinishi hisoblanadi. 2017-yilda qazish ishlari boshlandi. Qarab 4 metr qazildi va birinchi ya'ni dastlabki maqbara poydevori topildi. O'sha poydevordan qayta hozirgi holati barpo qilindi. Obig'ishdan foydalangan holda. Bu obig'ish aynan G'ijduvon mahalliy aholisidan, ya'ni ziyoratgoh uchun taqdim qilingan g'ishtlar hisoblanadi. Buni zavodi yo'q, yoki bir ishlab chiqaruvchi manbasi yo'q. Yer maydoni 7 gektardan iborat. 2 masjid 2003-yilda barpo qilingan, birinchi masjid 2017-yilda milliy me'morchilikka e'tibor qilgan holda yangi masjidimiz barpo qilindi. Gumbazli holda ichiga 1000dan ortiq namozxona jalb qiladi bu. Xulosa qiladigan bo'lsak, ziyoratchilarimiz uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Qolaversa, Hajirada hech bir ziyoratgohda uchramaydigan panjaralarni ko'rishingiz mumkin. Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniy hazratlarini, hazirlarini ol tomonda turibmiz. Mana shu Abduxoliq G'ijduvoniy rahmatullohi alayhi Hazirlari muhtaram yurtboshimizning tashabbuslari bilan 2017-yilda qayta barpo qilinib, bir chiroyli holatga keltirildi. Qadimiy hazirada ko'rk bag'ishlab turgan bir panjara oldida turibmiz. Mana shu panjarada Abduxoliq G'ijduvoniy rahmatullohi alayhi pirikomilimizni o'sha tasavvufga oid, o'sha tariqatga oid hojagon naqshbandiya zikrlari mana aks ettirilgan panjara fan namoyondosi bo'lgan Mirzo Ulug'bek hazratlari tomonidan barpo qilingan. Bu panjaradan yana andaza olib maqbarani ikki tomonida qurilgan. Bu panjaraga agar e'tibor qaratgan bo'lsangizlar, o'sha romb shaklida va panjaraning har bir bandida, o'sha bog'langan qismida yana Alloh haq subhanahu va taoloning Qur'oni azim shanda, ya'ni o'sha 99 ta ismi muboraklari Asmaul Husna deydi. Go'zal ismlari ana shu panjarani o'sha bandida xattotlarning nechog'lik o'sha namunalaridan bir yorqin dalillar keltirilgan. Bundan ko'rinadiki, o'z davrida Buxoroy sharifida xattotlik maktabi butun Mavoron nahrida taraqqiy etishiga sabab. Nafaqat bir xattotlarimiz, balki o'sha chilangar temirchilarimizning bunga bo'lgan muhabbati va hazratga bo'lgan ixloslari namoyon bo'ladi. Aytishlarcha, Abduxoliq G'ijduvoniy qabri Buxoro xoni Abdulazizxon davrida xazira bilan o'rab olingan. Biroq bu devorlar o'tgan asrning 70-yillarida buzib tashlangan ekan. E'tiborlisi, Buxorodagi 7 pir ziyoratgohlarining barchasida ana shu holatni kuzatish mumkin. 57-yilgacha bu yerda yana o'sha hovuz bor edi. Hovuzda xalq bu yerdan kelib suv ichardi. Meshkobchilar shu yoqdan suvni olib, G'ijduvon shahrini ichidagi xalqqa o'sha suvni ulashib yurardilar. Va xalq shu suvdan foydalanmasin degan maqsadda shu hovuzlar ko'milib yuborildi. Bu yerdagi minora demaymiz, bu mezana. Mezana deyishimizning sababi uning o'zagi azon. Bu minorada 5 vaqt musulmonlarga azon aytilgan. Va bu minora o'z davrida Buxoro amiri, ya'ni Abdullaxon tomonidan bu minora qurilgan. Va 57-yilda, qaysiki 1957-yilda bu yerlar hamma joy vayronaga aylantirilgandan keyin hazratni o'sha qabrlari buzilib tashlandi, u kishining atrofidagi imoratlar va bu yerda madrasani ichi esa o'sha davrlarda kolxozni omborxonasiga aylantirildi. Qaysiki paytda qabr atroflari ochilgandan keyin bu yerda asosan, ya'ni o'sha g'alla, don, dun sotiladigan bozorga aylantirdi. Alhamdulillah, ana bu mustaqillik sharofati bilan, ya'ni 2003-yilda shu yer qaytib, ya'ni tiklandi, qaytib obodonlashtirildi. Ko'milgan o'sha, ya'ni hovuzni joyi aniqlanib topilib, u qaytib, ya'ni ochib xalq ixtiyoriga berildi. Bu joylar bir obod manzil makonlariga aylantirildi.
Qutlug' Qadamjo atrofida bugungi kunda 4 gektarli xiyobon barpo etilgan. Ziyoratgohning ichki 2,5 gektar yer maydoni ham obodonlashtirilib, 12 ming kvadrat metrli aylanma va burchakli yo'laklarga tosh terilib, ziyoratgohning ort tomoni uzunligi 285 metrli g'ishtin devor bilan, old hududi esa 440 metr aylanma uzunlikdagi temir panjara bilan o'rab olingan. Maqbara oldida esa 4000 kishilik jome masjidi ham barpo etilgan. Bundan tashqari shimol, sharq va janub tomonlardan kirish darvozalari o'rnatilgani uning ko'rkamligini yanada oshirgan. 2019-yilda O'zbekiston Respublikasining prezidenti Buxoroga tashrif buyurganlarida, ya'ni Buxoroni o'sha ziyoratgohlarni ko'rganda albatta bu joylarni asl holatiga qaytarishimiz kerak. Ya'ni arxiv materiallariga tayangan holda bu suratlar topildi va suratlar asosida 2020-yilda yangi bu bino barpo etildi. Bu kishining asl ya'ni qadim ziyoratgoh mohiyatiga qaytarildi bu yer. Mirzo Ulug'bek tomonidan qurilgan madrasaning ya'ni chap tomonida baland ayvon qurilgan, sutunli ayvon bu Buxoro sharifida ark ro'parasida arxeologiya ro'parasida Bolohovuz degan masjid bor. Bolohovuz masjiddan andoza olib shu yerda ya'ni Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni ya'ni tashabbuslari bu bilan ayvon qurildi. Ikkinchisi esa bu yerda ya'ni katta ikkinchi jome masjid ham ya'ni 2020-yilda qurilib, mo'min musulmonlar ixtiyoriga berildi. Lekin undagi masalan qurilish endi arxitekturasiga qarasangiz agar Buxoro sharifda bizlarda o'z davrida 5 ta ya'ni o'sha toq bo'lgan. Ya'ni chorsu degan har qaysi yo'lakni birlashtiruvchi, birinchisi bizlarda toqi sarrafon, ikkinchisi toqi tirgaron, uchinchisi toqi ortfurishon, 4-inchisi toqi telpak furishon bo'lsa, 5-inchisi ya'ni toqi zargaron bo'lgan. O'sha toqlarni tepadagi gumbazini qarasangiz, yo bizada Buxoro sharifda eng ko'hna masjidlardan bilan Xo'ja Zayniddin jome masjidini ham gumbazi g'ishtdan qilingan va shu sharqxona bizni ana shunday arxitekturamiz takrorlangan shu yerda katta bir o'sha jome masjid kamida 500 nafar musulmonlarni bir vaqtda qabul qiladigan ana shunday bir masjid qurilgan. Men bu ziyoratgohga nafaqat o'zim, oila a'zolarim bilan, o'quvchilarim bilan, jamoam bilan kelib turaman. Avvalo aytish mumkinki, Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniy ilm bilan butun dunyoni zabt etganlari bejiz emas. Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniyning tariqat ilmi, tasavvuf ilmi hatto butun dunyoga mashhur va bu Abduxoliq G'ijduvoniyning kitoblarini biz o'qib chiqqanmiz. Abduxoliq G'ijduvoniyning ilmlaridan tarqalgan ziyo Buxoro sharifida 7 pirning paydo bo'lishiga va Bahodir Naqshbandiyning butun dunyo tanishiga olib kelgan bo'lsa ajab emas. Chunki Bahodir Naqshbandiyning ustozlari Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy sanaladilar. Mana shu nuqtai nazardan avvalambor insonning ma'naviy kamolotida tarixda yashab o'tgan Abduxoliq G'ijduvoniyga o'xshagan Bahodir Naqshbandiy, Xo'ja Ahrori Valiy kabi pir ustozlarning, donishmand allomalarning ta'limoti juda katta ahamiyat kasb etadi. Inson o'zini tarixini bilmas ekan, o'zini vatanda yashab o'tgan allomayi valiy ulamolarning ta'limotidan bahramand bo'lmas ekan, uning ma'naviy kamoloti noqislik kasb etadi. Mana shu nuqtai nazardan bu yerda inson avvalambor ibodatga kelishdan avval o'zida bir qalbida huzur topish uchun keladi. Abduxoliq G'ijduvoniy ziyoratgohiga qadam bosish inson uchun nafaqat taskin, balki ma'rifat hamdir va izlagan ma'rifatini, izlagan haqiqatini albatta topadi. Men ayta olamanki, nafaqat g'ijduvonliklar, nafaqat o'zbekistonliklar, hatto Abduxoliq G'ijduvoniy ta'limoti butun dunyo ahlini hozirgacha ham hayratda qoldirib kelyapti. Biz oilamiz hammamiz Zarafshon shahrida yashaymiz. Bu yerga ziyorat uchun tez-tez kelib turamiz. 7 pirga borganman, Bahodinga masalan, Buxoroga bordik masalan, tarixiy obidalarni tomosha qildik. Bu yerga kelishimizdan asosiy maqsad farzandlarimiz, nevaralarimizga bu insonlar azaldan ulug' insonlar bo'lgan, mana shularni tushuntirib, ular ham bilishligini, ajdodlarimizni
ulug' zotlarimizni tarixini o'rganadi. Biz aslida shu ziyoratgohlarga tez-tez kelib turamiz, oilaviy oyijonim, buvim, xo'jayinim, farzandim. Asosiy maqsad yashab o'tgan avlod ajdodlarimizni tarixlarini bilishi, ularni o'qiganlarini, ishlari nima ish olib borganlarini biz ham yoshlarga, farzandlarimizga o'rgatib borishimiz kerak. Shuning uchun ham biz tez-tez kelib turamiz. Bizlar dunyoda bilamizki, ya'ni 7 ta sharaf shahar bor. Endi buning sharafligi, buning munchalik shuhrat topishi, buning muqaddasligi nimada deganda, bizlar bilamizki, birinchisi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam tavallud topgan va islom birligi bo'lgan shahar bu Makka-i Sharif va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni o'z bag'rlariga olgan zamin bu Madina-i Sharif. Ikkinchisi esa ilm maskaniga ko'p islomga xizmat qilgan Bag'dod-i Sharif deydilar. Va undan keyin esa hozirgi paytda Quddus-i Sharif Masjid-ul Aqso evaziga Quddus Sharif shunchalik sharaflangan ekan. Va undan keyin esa Shomu Sharif bor. Shomu Sharif. Va bu 6-inchisi Afg'onistondagi bu Mazori Sharif bo'lsa, 7-inchisi bu bizning Buxoroi Sharif. Buxoroi Sharif ko'p olim ulamolari, fozil insonlari bilan, shahidlari bilan, avliyolari bilan ana shunday faxr qilinadigan bir shaharlardan biri. Haqiqatan bizlar hozirgi paytda bir agar olib qarasangiz, Turkiyaning Konya shahrida bir Jaloliddin Rumiyning bitta qabrlari bo'lib, bir oyda 100 ming ziyoratchi o'sha yoqqa boradi. Endi bizlardagi ma'lumotga qaraganda O'zbekistonda atiga 3 oyda 100 ming ziyoratchi turizm bizlarga shakllantirgan. Bu nimadan dalolat beradi? Chunki bularni tarixini bizlar chuqur o'rganmadik. Bular haqida bizlar ijtimoiy tarmoqlarda, bular haqida bizlar maqolalar yozmadik, bular haqida kitoblarni chiqarmadik. Shu uchun o'sha xalqni bu yoqda oqimi nihoyatda kam bo'ldi. Az Konya'da bitti Jaloliddin Rumiy bo'lsa, bu yerda yotgan azizlarimiz shu Jaloliddin Rumiyning ustozlari hisoblanadilar. Ana shu uchun muhtaram prezidentimizni o'sha tashabbuslariga asosan haqiqatan bular haqida kitoblar yozib, asosan ijtimoiy tarmoqlarda bular haqida ko'proq ma'lumotlarni bersak agar, nafaqat o'sha musulmon dunyosidan boshqa g'arb mamlakatlari, boshqa kontinentlardan bularni tarixini o'rganishga nihoyatda ixlosmandlar, sayyohlar, ya'ni oqimi ko'payib qoladi. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda buyuk mutasavvuf olim Abduxoliq G'ijduvoniy ziyoratgohi tarixi va bu muborak maskanning muborakligi sirlaridan sizlarni voqif etishga harakat qildik. Bunday qutlug' maskanlar Buxoro viloyatida oz emas. Ular haqida ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida yana to'xtalamiz. Shunday ekan, dasturlarimizni kuzatib boring.